Mamlakatimizda ixtirochilar, ayniqsa yosh ixtirochilarga yaratib berilayotgan imkoniyatlar tufayli ko'plab loyihalar amalga oshirilibgina qolmasdan, ularning ishlanmalari Innovatsiya vazirligi tomonidan moliyalashtirib borilmoqda. O'tgan 2021 yilda ham ana shunday 8 ta loyiha moliyalashtirilib, 6 milliard 600 ming so'm mablag' ajratildi. Ko'rib turganingizdek, mana bu ishlanmalar, qurilmalar ana shu mablag'lar hisobiga yaratildi. İlim, bilim odamzodni har tomonlama rivojlantirish bilan birga eng muhimi jamiyatnigina emas, balki yurtni, mamlakatni taraqqiyotini belgilaydi. Shu bois respublikamizda har tomonlama sog'lom, bilimli, yuqori salohiyatli yoshlarni tarbiyalash va ilm-fanni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilyapti. Shundan bo'lsa kerak, Andijon mashinasozlik institutida keyingi yillarda yosh olimlar va ko'plab iqtidorli talabalar yetishib chiqmoqda. Ana shunday yosh olimlar tomonidan paxta chigitini ekishga tayyorlaydigan ko'p alangali qurilmalarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish hamda penoblok qurilish mahsulotini ishlab chiqarish agregatini tijoratlashtirish orqali Marhamat tumanidagi ishsiz yoshlarni ish bilan ta'minlash loyihalari amalga oshirildi. Yosh olimlarimizga yaratib berilgan imkoniyatlar tufayli ularning ixtirolari, ishlanmalari asta-sekinlik bilan hayotga tatbiq etilmoqda. Ana shunday yosh olimlarimizdan biri Andijon mashinasozlik institutining mashinasozlik texnologiyasi tayanch doktoranti Xursanalla Bekboyev bir necha ko'rik tanlovlarning g'olibi hisoblanadi. Aytingchi, hozir yonimizda turgan bu qanday ishlanma? Uning loyihasi, uning nima vazifalarini bajaradi? Shu haqida bizga gapirib bersangiz. Bu paxta chigitini o'rniga tayyorlash qurilmasi bo'ladi. Buni biz yillar davomida institutimizda domlalar bilan maslahatlashib, boshqa qilib paxta chigitini hozir dolzarb muammo bo'lgan uchun ekishga urug'lik tayyorlash qurilmasini tayyorladik. Buni afzalli tomoni an'anaviy usuldan shunday iboratki, katta maydon talab qilmaydi, elektr energiya sarf qilmaydi, chigitni urug'lik tayyorlash jarayonida yo'qotishlar, ezilishlar boshqalarga uchramaydi. An'anaviy usullarda 30% chigit ekish, urug'lik tayyorlash jarayonida chigit yo'q bo'ladi. Bizni qurilmamizda 2% chigit yo'q bo'ladi. Bunga sabab bizda qurilmada ezilish yo'q bo'ladi. Tushganda tut chigitlar kuyib ketish oqibatida 2%gacha yo'qotish bo'ladi. Keyin bundan urug'lik tayyorlangan chigitni afzallik tomoni shundan iboratki, ko'p hollarda kislotada urug'lik tayyorlanadi. Kislotada urug'lik tayyorlangan chigitlar oshib qolganini paxta zavodlari qabul qilmaydi, yo'q ishlab chiqarishda. Chunki kislota zararli bo'lgani uchun unda inson uchun zararli omillar juda ko'p. Bunda urug'likdan oshib qolgan chigitni paxta zavodlariga yo'q olib borib, yog' ishlab chiqarsa bo'ladi, chorvalarga yem sifatida ishlatsa bo'ladi. Endi buni mana bu qurilmamiz bunkeri, mana tepada chigitni soluvchi uskunamiz. Chigitni tepadan solinadi va shu yerdan yoyilib tushilganda ichidagi lappaylar orqali chigitlar sochiladi. Sochilgan oqibatida mana bu yerda gaz yonib turadi, garelkamiz. Galak yonib turganda ichi ma'lum bir temperaturada qizib turadi. Temperatura qiziganda chigitning tuklari quriydi, ba'zi chigitlar ma'lum bir darajada namlik bo'lguncha namlik yo'qoladi va shu holatda tushadi. Tushganda mana bu joydan o'tganda tuklar kuyib ketadi. Tuklarni kuyib ketganligi hisobida chigitda har xil kasalliklar o'ladi, chunki alanga 100 gradusda har xil mikrob o'ladi. Shuni hisobiga yerga ekkanda gamoz kasalligi uchramadi. Shu yillar davomida ko'rlar bilan birgada bir necha fermerlar ilmiy tekshiruv institutlarida olib borib ektirdik, boshqa qildik. An'anaviy usulda unib chiqishi, yerda unib chiqishi erta bo'ldi. 1 sutka, 1.5 sutka oldin unib chiqdi. Endi 1 sutka, 1.5 sutka oldin unib chiqqan hosildorlik 1 hafta oldin hosil beradi. Va gamoz kasalligi uchramadi, gamoz kasalligiga qarshi dorilanmaydi. Afzallik tomoni shunday iborat. Endi buni fermerlar dala maydoniga olib boradigan bo'lsak, o'ziga keraklicha chigit urug'iga tayyorlaydi, oshcha chigit tayyorlamaydi, o'zlariga ekish jarayoniga yetadigan chigit tayyorlab ekadi. Zavodlardan olib keladi, olib kelganda ma'lum bir darajada chigitlar oshib qoladi yoki yetmay qoladi. Yana qo'shimcha sarf xarajat qilib borib chigitni olib keladi.
bunu dalan meydanına var, o diye hepsi çıkarılsa bulardı. Kendi kurulma, kendi kurulma. Kendi kurulma, da kendi şu kurulma, tayyorluyum kurulması. Bundan bunu farkı şundaki, bunu plankalar içi oynatılıyor. Fermeriye kayısı böyle kulağı olsa, şunu oladı. Bu ortada acatılıyor sebebi, plankamız bana ikiye acatılıyor. Çiğit mavada içi de tıkılıp kaladiyen bulsa, açıp durup tozalaşıp kulağı kılıp yaratılıyor. Demek iki yıl üstünde görünüşte tayyorluyor. İki yıl görünüşte tayyorluyor. Ha, bana bu kurulmamız ise plankalar kirip çıkardı. İç kanaka çiğit tıkılıp olmadı. Fermer çiğitli namı yakarak durup, misal için amcalı 35 en yengi çiğit kısablanadı. Plankanı kalkıp durup koyardı ve püşük edildiğini kemerdi. En ağır çiğitimi Sultan Nağı bugün. Sultan Nağı da plankanı tartıp koyardı. İçi de gelmiş. Tosklar kemerdi ve şu cerrahını bir kılda özgü masraf kıvaladı. Demek hazır günde bu fermerlerine tavsiye ediliyordu. Fermerlere ve klaslara tavsiye ediliyordu. Biz bunu 3'te fermerde sınav gördük. Marfumat Tumanı, Noray ile Safar Ağabey Fermer Hocaoğlu'yla ilk sınav sınavı ötkazdık. Anjon İlmi Teşviş İnstitü Asakara'da hududda joylaşgan yerde tekshirdik ve Oltinkol elita urug'chilik MCZ sınavdan o'tkazdik. Hammasi ijobiy xulosa berdi. Unib chiqish yerda hosildorlik yuqori, 1 gektardan 2,5 sentdan oshcha hosildorlik berdi. Chigitni sarf xarajati ekish jarayonida 1 gektardan 10-15 gektar chigit ekonom bo'lyapti. Demak, endi hozir buni ishlab chiqarishga tavsiyasi bo'ladi. Tavsiyasi bo'ladi. Chunki bu yil ikkita fermer bilan shartnoma tuzganmiz. Oltinkol MCZ elita urug'chilik nimasi bilan va marhamatda o'sha Norali Safarali fermer xo'jaligi bilan shartnoma tuzganmiz. Qurilma yetkazib beramiz va o'zimiz uyda chigitni urug'ga tayyorlab berishga shartnoma qilganmiz. Gektardan 10-15 kilo chigit ekonom bo'lsa, ular 50 gektarga ekadigan bo'lsa, 500 kilo chigit ekonom bo'ladi. Oliygohning iqtidorli yosh olimlaridan biri Sarvarbek Ortiqov Tanablok qurilish mahsulotini ishlab chiqarish agregatini tijoratlashtirish orqali Marhamat tumanidagi ishsiz yoshlarni ish bilan ta'minlash loyihasi bilan hozirgi kunda Tanablok va Palistrablok qo'yish uskunalaridan 10 donasi tayyorlandi. Yaratilgan bunday qurilma yurtimizda yagona hisoblanadi. Ayni paytda tayyor uskuna Andijon tajriba ko'rgazma maydoniga Marhamat innovatsion tumanidagi yoshlarga tarqatish uchun olib kelib qo'yilgan. Buning natijasida 10 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Qurilma yordamida zamonaviy o'sha respublikamizdagi qad ko'tarayotgan qurilish inshootlari uchun arzon va sifatli mahsulot ishlab chiqarish. Bu qurilmamizni asosiy mahsuloti o'sha penablok hisoblanadi. Bu penablokimiz o'sha sement, qum hamda o'sha penoobrazovitlar qorishtirilib, shu natijasida o'sha qurilish inshootlari uchun mahsulot yetkazib beramiz. Hozir buni ko'rib turibsizki, katta bir qurilma bo'ldi. Shu qanday vazifalarni bajaradi? Buning uchun qancha mablag' sarflanishi haqida to'liq ma'lumot bersangiz. Qurilmamizni umumiy shu tayyor bo'lgungacha bo'lgan mablag'i 25 millionni tashkil qiladi. Bu o'sha barcha qismlari, o'sha sisternasi, kompressori, generatorlari o'sha. Bu qurilmamiz ichki anodli dvigatellar hamda elektrodvigatel bilan jihozlangan. Bu ichki anodli dvigatelni qo'yishimiz sababi o'sha qurilish joylarini o'zida elektr toki bormagan joylarda ham ishlatish imkoniyati mavjud. Shuning uchun biz ko'chma qurilma desa bo'ladi. Albatta ko'chma qurilma deb aytishimiz mumkin. Bu qurilmamizda asosan o'sha qum, sement, suv, penoobrazovitlar qorishtirib, aralashtirib beriladi. Pastki tomonda o'sha maxsus qur orqali maxsus qoliplarga quyiladi. Buni o'sha bir martalik zapravkasini aytadigan bo'lsak, bir martalik zapravkasi o'sha 250 kg sement, 150 kg qum hamda 160 litr suv va bundan tashqari 1 litr penoobrazovitl qorishtirib beriladi. Buni ichida o'sha maxsus shineklar yordamida qorishtirib, aralashtirib, o'sha maxsus qoliplarga quyiladi. Qurilmani o'zimizda bir analogi bormi? Yo'q, biz buni yangi o'sha ilmiy ishimiz jarayonida buni ixtiro qilib tayyorladik. Tayyorlash jarayonimizda mana hozirgi kunda o'sha marhamatdagi yoshlar daftarida turuvchi oilalarga o'sha 10 nafar yetkazib berdik bugungi kunda. Buni bu bizda bu boshqa yerda bizimlab chiqardik-ku. Yo'q, bu dastlabki biz o'sha ixtiromiz natijasida qurib bizgazilib, biz hozir amaliyotga joriy qilyapmiz. Endi boshqa mamlakatlarda bor. Xitoyda bor, lekin biz u Xitoydagidan bu farqli ravishda Xitoydagi bir joyda turadi. Biz buni o'sha
kuruluş obyektlariga ham olib borish uchun maxsus g'ildiraklar bilan jihozlanganmiz i bundan tashqari qo'shimcha o'sha ichkon dvigateli bilan ham jihozlangan. Uch tomonlari bilan afzallik tomonlariga ega. İzlanuvchan yosh olimlar ixtirolari va ilmiy izlanishlari tufayli mana shunday yutuqlarga erishayotgan bo'lsa, Andijon davlat tibbiyot institutining a'lo baholarga yakunlagan Aliyorbek Rahmonov yangi g'oyalarni ilgari surib, xorijlik hamkorlar bilan Izboskan tumanida zuluklarni ko'paytirish va uning klaster tizimi majmuasini yaratish loyihasini hayotga tatbiq etdi. Yurtimizda qish zelenoy choy qishki tozalikni ikirlaringizga hadiya etadi. Damlamalar kim iste'mol qilyapti? Damlamalar yordam beryapti? Albatta, juda ham yaxshi yordam beryapti. Men navaralarimni ko'tarishga qiynalardim. Hozir hansirab mazam qochar edi. Hozir esa ham yaxshiman. Ertalab kecha 1 litr suvni ichib chiqardim, bir qultum bir qultum. Keyin bu ichkandan keyin men ham to'xtab ichib ko'raydim, qarasam quloqim shanglamadi. Qo'l oyoqlarim ishib ketar edi. Boshda og'riqlar, ko'zlarim xiralashib qoluvdi. Mazasiga gap yo'q. Ichgan sayin ichkin keladi. Mazza qilyapmiz. U ich qotish yaxshi bo'lib ketdi. Bir kunda 2 mahalam nima kelyapti, kelyapti. İçin bu zararmaz bu tabii ki yok bu desem ki içtilerde bir içip bir içip ve zor ki indi minge hem damladı minden aldı içi oladılar. Boğumlarımda rısı işar, yürü olmazdı. Taşkarıya çıkış kıyın idi. Hazır bana boğumlarımda içikler yok. Ağırıklar umumdan kemayıp gitti. Baş ağırıklar yok desem an boladı. Her 5 minutta su içip durardım. Hazır içime yapmam olup, şimdi içimim olup. Havalıge işanmadım. Zor değil. Ha, işim zor. Ben de işanma geldim. Yo, yaxshi. Men ayniqsa oyoqlarimda og'riqlari qolganga shunga xursandman men. Bor kasalliklar bartaraf bo'lishga yordam berdi damlama, to'g'rimi? Meni ko'rib, o'zgarishni ko'rib, men ham ichaman deb hozir mendan anaqa qilib ob ichyaptilar ular. Xursandman. Shari va chiroyli. Shu. Oladilar. Shuni tanlov qanchalik to'g'ri ekanligi yana bir bor ishonchingiz bo'ldimi? Ha? Ko'nglingiz to'ldimi? Ha. Ümitlerim aşıp aytayapmanku şuna ışkıgım ketyapti. O'zingizga sig'mayapsiz. Ha, albatta shunaqanga endi ta'riflashga til oziz desam ham bo'ladi. Sizda mahsulotga qiziqish uyg'onayotgan bo'lsa yoki sizni qandaydir kasalliklar bezovta qilayotgan bo'lsa, unda siz hozirroq 71 kodi bilan 207-77-97 raqamiga qo'ng'iroq qiling va Turkiston immunitet tabiiy shifo bag'ishi damlamasiga buyurtma bering. Hong Kong Hospital klinikasida gemoroy kasalligining davosini toping. Toshkentdagi anorektal xastalik markazi zamonaviy tekshiruvlar asosida sizdagi muammolarni tez va to'g'ri aniqlab davolaydi. Intellektual kichik invaziv texnologiyalar orqali esa bartaraf etadi. Milliy Xitoy patenti, arzon narxlar, xavfsiz, og'riqsiz va bir marotabalik davolash, elektron anaskopiya. Murojaat qilish uchun raqamlar 998-99 kodi bilan 299-33-88. Зелёный чай идущий в шкеледан янгелик. Вахтингизны, ванахтингизны течек. Andijonlik yosh shifokor Aliyorbek Rahmonov o'zining innovatsion g'oyalar asosida zuluk asosida insonlarni davolamoqda. Uning asosan Turkiya va Rossiyadan zuluklarni keltirib, o'zining klaster tashkil etib, ana shu joyda ko'paytirib, hattoki eksportlar ham yo'naltiryapti. Biz yaxshisi bu haqda o'zi bilan suhbatlashsak. Aliyorbek, o'zingizni yangi shu amaliyotga kiritgan g'oyalaringiz haqida bizga batafsil gapirib bersangiz, marhamat. Assalomu alaykum. Biz klaster tizimini yaratyapmiz. Onun için biz tibbiyotchiliklarni chet el davlatlardan olib kelib, Turkiya, Rossiya federatsiyalarida olib kelib, o'zimizning mahalliy zuluklarni chatishtirish holatida gibrid zuluklarni olyapmiz. Bu gibrid zuluklarni o'zining ota-onalariga nisbatan, Rossiya, Turkiya davlatidan kelgan zuluklarni ustun tarafi chidamliligi bo'yicha, ta'sir mexanizmining kuchliligi bo'yicha ajraladi. Tibbiyot zuluklarimizni biz olib kelganimizdan keyin, mag'lub bankerlarda
özümüz obhavamızga, suvumuzga, mikroklimatimizga chiniqtiramiz. Chiniqtirgandan so'ng bu zulilarni tabiiy sharoitga, hovuzlarimizga, fermer xo'jaligimizga olib borib qo'yib yuboramiz. U yerda urchish jarayonini bajaramiz. Urchilgandan keyin uzulilarni yana tabiiy sharoitda tutib, inkubator sharoitida sun'iy ravishda ularni otalantiramiz. Shu yerda o'zi sun'iy sharoitda pillani qo'ygandan keyin istisnoli adbordga biz aralashgan imkonimiz bo'ladi. Kalitsitvani, miqdorni ushlab qolamiz. Ushlab qolgan uzulilarni sotuv masnatida nitchatkalar chiqadi bollari. Bu tibbiy uzulilarning bollari tabiat sharoitida 100 ta uzulik bo'lsa, undan 30 ta 40 tasi tirik qolishi mumkin. Biz yaratayotgan texnologiyada biz 90%gacha uzulikni saqlab qolish imkonimiz bor. Bu bizga ham miqdorda, ham sifatda katta yordam beradi. Bu narsa bizni davolash jarayonimizda tibbiy xizmatni arzonlashishini va sifatini oshirishga imkoniyat yaratadi. Demak, natija samarasi afzalliklari anchagina bir necha qoladi. Demak, bu tibbiyotga yangi o'zingizlarda olib kelayotgan bir o'zingizlar yangi g'oyalar, to'g'rimi? Yangi g'oyamiz. Tibbiyot ham servis xizmatiga, ham tijoratlashtirishga yangi yo'naltirilgan bir g'oyamiz. Buni o'zimiz ichki bozorda arzon sifatli mahsulot yetkazib bo'lgandan so'ng biz bu zulilarni eksport darajasini yo'lga uzib qo'yishga tayyormiz. Tibbiyot zuligini qo'shni davlatlarga eksport ham qilamiz. Undan tashqari tibbiyot zuligini quritilganlariga o'zimiz quruq holatda quritamiz. Uni Xitoy va Yaponiya davlatlariga talabi juda baland. Alloh aga sir bo'lmasa, keling ana shu fermer klassi tashkil qilingan joyga borib, qanday ko'payish holatini ham ko'rsak bo'ladi. Tibbiyot zuligini yetishtirish bo'yicha klaster tizimini yaratmoqchimiz. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan innovatsiya vazirligining ko'magida biz hozir 1 milliard 200 million so'm grant yutib oldik. Shu grantimizni tibbiyot zuligini yetishtirish klaster tizimini yaratish uchun. Hozir biz turgan joyimiz shu tibbiyot zuligini yetishtirishga ixtisoslashgan fermer xo'jalik, ta'sir fermer xo'jaligimiz. Bu yerda hozir zamonaviy yo'nalishda ham tabiiy ham sun'iy sharoitda uyg'unlashtirilgan holatda tibbiyot zuligini yetishtirib, uni arzonligini 2-3 barobar arzonligini va sifat darajasini 2-3 barobar yuqoriligini tovarda yetishtirishga ixtisoslashdik. Tibbiyot zuligi juda ko'p kasalliklarda profilaktik maqsadda yoki davolovchi maqsadda ishlatsa bo'ladi. Biz tibbiyot zuligini yetishtirish klaster tizimini yaratganimizdan keyin biz salomatlikni yana ham ushlab turish uchun arzonroq bo'lishini ta'minlaymiz. Biz xalqimizga sifatlik va arzon mahsulot yetishtira olamiz. Demak, mana shu hovuzlarda ko'paytiriladimi? Hozir mana siz ko'rib turgan hovuzlarda biz tibbiyot zuligini urchitish jarayonini shu hovuzlarda bajaramiz. Pilla qo'yish jarayoni bor. Ularni biz keyin sun'iy sharoitga olib turib, sun'iy sharoitda bolalatib, 2 kerakli razmergacha yetishtirish uchun standart razmergacha uni sun'iy sharoitda bajaramiz. Keyin yana shu zulilardan yana matkani yaratish uchun yana olib kelib sun'iy sharoitda yana hovuzga tashlaymiz. Shu bilan biz qolgan dunyo miqyosida ishlatib kelinayotgan texnologiyani yangi yo'nalishini o'zbek modelini. Biz yaratayotgan loyihamiz katta yirik innovatsion kompleks yaratyapmiz. Bu yerda tibbiyot zuligini yetishtirish klaster tizimini yaratyapmiz O'zbekistonda yagona. Keyin bu yerda biz hozir miokard infarkt kasalligini O'zbekistonda yagona reabilitatsiya markazini yaratamiz. Yana bitta qo'shimcha yo'nalishimiz bor, bu yerda qadimiy tabobat innovatsion muzeyi ham ilmiy tekshirish markazini yaratish kompleks loyihasi shundan iborat bo'lyapti. Ishchi o'rinlarimiz soni, doimiy ishchi o'rinlar sonimiz 200 nafar atrofida bo'ladi. Bundan tashqari mavsumiy ishchilarimiz bo'ladi. Mavsumiy ishchilarimiz 50-60 donadan tortib 100 donagacha bo'ladi. Ha, oliy ta'lim tizimida olib borilayotgan islohotlar hamda yoshlarga berilayotgan keng imkoniyatlar natijasida ta'lim sifati
va samaradorligi ortib bormoqda. Ilg'or pedagogik innovatsion texnologiyalardan samarali foydalanish bois talaba yoshlar izlanib, o'z iqtidorlarini namoyish etayotganliklari tufayli yangi loyihalar o'zlashtirilmoqda. Bugun shunday yutuqlarga erishayotgan ekan, kelajakda albatta bundan da yuksak marralarni egallaydilar.